Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Hop, bozorlarimiz ochiq. Inshaalloh soatlarimiz 9:00. Yangiliklar chiqibdi bozorga. Ko'rasizlar. Sifati a'lo darajada. Расцветка si 4 xil. Cheshkalarimiz ham bor. Kapchkalarimiz ham bor. So'rasizlar, narxi nomerlar qo'yib ketamiz. Hop. Fayz do'stimiz ishlari. Inshaalloh. Ketishini o'zlari yaxshi bilasizlar, чёткий. Sifati yaxshi, do'stlar. Baland past, mehsiz hammasidan bor. Chimarjon bozorchida ham inshaalloh hamma ishlar chiqqan. Kelaverasizlar, 10 taga bitta bepul aksiyamiz hali ham davom etyapti. Mana shu dekabrda, mana shu yil oxirigacha, xullas. Ozodbek Defo asoschisi Jonim ham sotyaptilar. Yangiliklar chiqyapti, aka. Xudo xohlasa, narxlarni aytib yubormaysiz. Klientlarcha жалоба qilishyapti. Bor ukamda ham hamma narsa yetkazib. Kelaverasizlar. Kelaverasizlar.